Мен опамге бір қарайчы. Опа, яхшым. Ушы-ушы. Yigit, bola jonim soat tungi 2 bo'ldi, hali ham uxlamay nima qilyapsan? Yotmaysanmi? Biror joying og'riyaptimi? Men oyimni sog'indim. Men ham sog'indim, bilasanmi? Sizni sog'inishga haqqingiz yo'q. Yigit. Tohir aka. Nima bo'ldi, yigit? Bir gap aytsam, oyimga aytmaysizmi? Gapirar sonim. Yomon narsa emasmi? Sizlarni shunchalar sog'indimki, yum-yum yig'lagim kelyapti. Siz yonimda bo'lmaganingiz uchun o'zimni tiyyapman. Bo'g'zimda achchiq narsa turibdi, uni yutaman. Lekin ba'zan katta yadi, yuta olmayman. Yigit, menga qara, hozir senga video qo'ng'iroq qilsam bo'ladimi? Qo'ng'iroq qilasizmi? Albatta qilaman. Oyimni ham ko'rsam bo'ladimi? Xuddi yoningizda bo'lgandek bo'lardim. Bo'pti, arsonim. Men oyingni uyg'otib senga qo'ng'iroq qilaman, xo'pmi? Haligi yigit qo'ng'iroq qildi.
video qo'ng'iroq qilishimni istadi. Bizni birga ko'rgisi kelayotganmish. Sen ana va xayollaring bor-ku. Bizga o'sha kerak hozir. Tushundim. Biz juda yaxshimiz, juda baxtlimiz. Bolajonim, yagonam yaxshimisan? Yashasin, yana uchalamiz yonma-yon o'tirgandekmiz. Bolajonim, tuzumisan yagonam? Yaxshiman. Xo'sh, oy nurida uvillagan bo'ri nega uxlamading? Uyqum kelmadi. Moviy tukli kiyikning uyqu keltiradigan ajoyib ertagi bor ekan, aytib bersinmi? Aytib bersin. Bir kuni oy nurida uvillagan bo'ri qabilasidan juda uzoqlarga ketishga majbur bo'libdi. Oilasini shunchalik qattiq sog'inibdi. Tutun tilida xabar berish uchun kattakon gulxan yoqibdi. Tutun o'qish yozishni ham bilarmikan? Tutashni bilarkan, o'qishni bilmas ekan. Tavba yo xudoyim, oy nurida uvillagan bo'ri-ku bu. Xullas, gulxan yoqibdi. Tutun tumanida yoza boshlabdi. Oyijon, Tohir aka, sizlarni juda sog'indim. Koshki Tohir akam bo'lsa-yu, nonushtada menga quymoq pishirib bersa. Keyin kutibdi, kutibdi, kutibdi. A, bir qarasa, ro'paradan javob kelayotganmish. Uzoq yozishibdi, gaplashibdi, keyin vaqt o'tib, u oilasi bag'riga qaytibdi. Ertagimiz ham shu yerda tugabdi. Yigit, uxlab qolmasingdan telefonni yashirib qo'y, xo'pmi? Bolalar uxlamasdan oldin oyisini o'pishadi. Telefonni yashirishmaydi. Nazar. Muroddaf bo'l, ket. Qo'limda qurolim bo'lsa edi, Kaleli familiyasidagi hammani peshonasidan otardim. Alamimni sendan olmay, yo'qol. Ol, Nazar, mendan ol. Agar shu bilan tinchlansang, nima qilsang roziman, bemalol. Alamingni olaver. Qanaqa tinchlanish? Opam jon talvasasida. Seni akang tufayli shunday bo'ldi. Meni qiynash uchun ro'paramda tikilib o'tiribsanmi? Unday qilma, Nazar. Seni bunday ko'rsam, bundan battar ezilaman. Murod, yo'qol. Ketmayman. Ket dedim. Ketmayman. Ket deyapman senga. Ketmayman. Ket deyapman, yo'qol. Ket! Ket! Ket deyapman. Nazar? Yana bir bor menga teginsang, qo'lingni sindiraman. Bu kalamush sendan nima istaydi? Ajalini.
Uddalamadinga? Qila olmadim, qila olmayman. Qilasan. Vedat, sen bu ishlarni odamlaringa qildir, meni aralashtirma, iltimos. Boshqa chora yo'q ekan. Endi bu qo'lqoplarda mana bu qizning qonini ko'rishim kerak. Jamil bey. Vedat bey. Ovora bo'lib kelsan. Hojati yo'q edi. Yo'q ey. Shunday paytda sizlarni yolg'iz qoldirib bo'ladimi? Sog' bo'linglar. Qanchalik oqibatli insonlarsiz. Eshan xonim ham tonggacha shu yerda qoldi. Do'stlar og'ir kunda sinaladi, Jamil bey. Sizning musibatingiz bizni ham dardimizdir. Rahmat. Marjon qalay? Biror o'zgarish bormi? Aniq emas. Qizimni bu holda ko'raversam, qonim qaynaydi. Qizim ichkarida ajal bilan olishyapti. Tohir afanda xotini bilan yayrab yotibdi. Oqar qon tomirda turmaydi, deydilar Jamil bey. Qizimga bir gap bo'lsa, o'sha Tohirning ajali men bo'laman. Ko'rasan. Xayrli tong, Osinjon. Xayrli tong, Osiyo opa. Bolam, uyg'on. Tavba, astagfirullah. Sizga ham xayrli tong, Mustafa og'a. Tavba. Xayrli tong, nafas yangi. Xayrli tong, go'zalim. Charchama, Osinjon. Asabingni tinchlantirgin kelsa, kir ichkariga. Kecha uxlamadim dema faqat. Sen ham uxlamading. Tuni bilan tentakliging tutdi. Ha, meni tentakligim tutdi. Sen 2 kundan beri shu yerda o'tiribsan, tentakliging tutmadimi? Tentakligim tutdi. Tutadi ham. Chunki yigit yo'q, sen yo'qsan. Yigitni olamiz. Lekin ungacha shu yerda o'tirmasan deb o'ylayman. Yigitni olamiz, lekin sen yo'qsan. Nafas. Uylanganingga pushaymon bo'lasan degandim. Pushaymon bo'ldimmi? Menga qara. Sendan voz kechmayman dedim. Pushaymon bo'lmayman, pushaymon bo'lishingga izn ham bermayman. Har xil gaplarni o'ylab topma menga. Unda nega bunchalik uzoqdasan? Har qanaqasiga yonamiz. Kel birga yonaylik deding. Lekin ham nafas bo'lishimga imkon bermayapsan, nega? Chunki bo'lmaydi. Tushundingmi? U yerda qiz o'lim to'shagida yotibdi. Men esa tizzangga bosh qo'ygim kelyapti. Sochini iforini tuyish uchun o'lyapman. O'lyapman. Sen bo'lmasang yuragim eziladi. Vijdoning yo'l qo'ymayapti. Mehribonchiligingni yaxshi ko'rishimni avval aytganmidim? Nafas. Iltimos qilaman, meni qiynama. Qachon? O'zing. Bosh qo'yishni xohlasang, senga muntazirman. Shuni bilasan-a? Zinhor unutma. Onamga yaqinlashma. Tashqariga ham chiqma. Qishloq notinch. Sen qayerga? Ishim bor.
Fotih, xabar bormi? Murod qo'ng'iroq qildi. Marjon o'sha emish. Vedat, Eshan hammasi o'sha yerda emish. Murod ham ko'p oralashmasin u yerda. Jamil quturib ketgan alamini undan olmasin yana. Aytaman aka. Ayollarga hech kim yaqinlashmasin, ehtiyot bo'l. Bo'pti aka. Yo'qligimda u qizga bir og'iz gapirmang, ona. Nafasingizni yolg'iz qo'ymang, yanga. Xavotirlanmang. Shunda ham ostonangizdan ayrilmayman. O'zingiz qayerga? Ishim bor. Voy, bu ham buyrug'ini berib ketdi. Qiz yuqorida qoldi. Tovba. Nafas. Hay, nafas. Xayrli tong. Nima bo'ldi, Osiyo opa? Voy, yana nima bo'lsin? Tentaying ketdi. Ostonasida yotishing kerak yo'q. Yur, toza havoga chiqamiz. Yanga. Akam chiqishmasin dedi. Turmush qurishganidan beri Vedat nomar jim bo'lib qoldi. Kattaroq g'alva boshlamasin deb qo'rqyapmiz. Voy, yana nima bo'ldi? Kundan beri jim eding. Birdan nima bo'ldi senga? Fotih, buni o'qitib yuborishimiz kerakmi? Vedat negadir indamayapti deyapsanmi? Ha, aytdim. Chindanam, Tohir bilan turmush qurdik. Lekin Vedat hech narsa qilmadi. Ha, qilmadi. Balki qilgan bo'lsa-chi? Hoy, qildimi, qilmadimi, aniqroq gapir. Hech nimaga tushunmadim. Yoki qilgan bo'lsa-yu biz bexabar bo'lsak. Bu nima deganing, opang yorgilsin? Kecha oqshom Sonya xonim qishloq bozorida Marjonga nimadir deganim uchun o'zini osganini gapirayotganini aytdi-ku. Hoy, sen qaynonamga qarama, odamlarim aljiraydi, aljiraydi jim bo'ladi. Bularni ko'p o'ylama. Yo'q, shundoq ham o'ylab o'tirganim yo'q, boshqa gap bor. Voy, sho'rim, yana nima? Kecha Marjonga o'zingga bir nima qilma dedim. U ham qilmayman, Xudodan qo'rqaman degandi. Yana men juda zaifman. Bundan qutulishim kerak, kuchli bo'lishim kerak dedi. Ruhshunosga birga bormoqchi edik. Ha, Tohira bormoqchi degin, men bu yerda hushimdan ketay. Yo'q, opa, unday demadim. Aytmoqchimanki, joniga qasd qilish niyati yo'q edi. Kuchli bo'lishni, bu ojizlikdan qutulishni istagan odam nega o'lishni istasin? Voy, men qayerdan bilay? Bu yerda bir sir bor. Qayib kib yurmaysiz, sudya janoblari. O'g'lim negadir mendan ayrilishni istamadi. Men ham tashlab chiqa olmadim. Otaman axir. Yanga, xayolingizdan nima o'tyapti? Yigitga qo'ng'iroq qilishim kerak. Lekin Vedat yonida bo'lsa-chi? Yo'q, Murod qo'ng'iroq qildi. Eshan bilan Vedat shifoxonada ekan, tinchlikmi? Og'ayna, bir nonushta qilsam degandim. Gapir. Boladan ham, Berakning onasidan ham, Shangul bog'chi degan ayoldan ham bir iz yo'q. Aeroportdan chiqishgan, kameralarda ko'rinmagan. Tasvirlarni tekshirishimizni bilgan bo'lar og'ayna. Men boshqasini ham bilaman, sen uxlay ber. Kecha Shangul bog'chining telefonini topsak, joyini ham topamiz dedinga? Ha, aytdim. Ha, qara, bu g'alati qarashlar ma'nosi nima? Bo'pti. Gapir og'ayni, nima qilamiz? Yigitga qo'ng'iroq qilishim kerak. Bandku. Tavba, kim bilan gaplashyapti bu bola? Ha, oyi, aniq bilaman. Dadam kecha ertalab chiqib ketdi. Sudda o'g'limning mendan ayrilgisi kelmadi. Shuning uchun kech qoldim dedi. Bolajonim, shunga so'radim. Oyijon, shunday bo'lishi mumkin deb o'ylaysizmi? Mahmadonalik qilma, bilag'on. Bo'pti, o'chirishim kerak. Seni juda yaxshi ko'raman, bolajonim. Bo'pti. Men ham sizni hammadan yaxshi ko'raman.
Vedat kecha sudga kechikdi-ku. Yigit bilan edim dedi. Lekin yolg'on gapiribdi. Xo'sh. Vedat bu yerga kelib Marjonni osgan bo'lsa-chi? Keyin mahkamaga uchib bordimi? Bunday bo'lishi mumkin emas. Bu yerga chopib kelganimizda qiz endigina osilgandi. Uni kimdir ossa ko'rardik. Tohir aka, yonimda hech kim yo'qligini qayerdan bildingiz? Tohir akalar hamma narsani biladi. A, oyimga o'xshabmi? Yo'q. Hali u darajaga yetmadim. Arsonim, yaxshimisan? Nega telefoning band edi? Oyim qo'ng'iroq qildi, gaplashdik. Yaxshi qilibsan. Oyingning ovozini eshitganing yaxshi bo'libdi. Aslida men ham sizga qo'ng'iroq qilmoqchi edim. Oyim qilma dedi, ishi ko'p dedi. Sendan ham muhim ish bo'lishi mumkinmi, yigit? Lekin hozir bir narsani so'ramoqchiman, keyin ko'p gaplashamiz, xo'pmi? Yigit, nima bo'ldi? Dengizdan kelgan qoplonga qo'ng'iroq qiling. Berak? Tohir aka, oyim bilan singlimni topdingizmi? Yo'q. Lekin yordamlashsang topishim mumkin. Endi meni yaxshilab eshit. Hormang Osiyo opa, salomat bo'l shirinim. Saharlikka yegulik tayyorlayapman. Hoy qiz, qayoqqa? Doktor Balkanga boraman. Qo'y shuni. Nima bo'ldi, boshing og'riyaptimi? Oyim biror nima dedimi? Yo'q, Osiyo opa, o'zim uchun emas, Marjon uchun boryapman. Marjon joniga qasd qilishi mumkin emas. Buni faqat ruhshunosdan bilishi mumkin. Ha. Shunaqa degin. Tohirni bundan xabari bormi? U olib boradimi seni? Haligi Tohirni qayerdaligini bilmaganim uchun. Telefon degan narsa bor, bilasan-a nafas. Shunda qo'ng'iroq qilsang, Tohir eshik oldida bo'ladi, bir zumda. Voy, Osiyo opa. Ha, e'tiroz qabul qilinmaydi, nafas. Ko'chada gap qaynayapti. Qishloqdagilar seni ko'rgan zahoti pichin kesatiqlariga uchraysan, yoki Tohirni chaqir, yoki kutib tur. Yubqa tayyor bo'lsin, birga boramiz. Voy! Jonli efir kamerasi bilan mikrofon o'rtog'i keldi. Kelin ko'rgani keldik. Kelin ko'rgani? Sonya, kelin muborak bo'lsin. Bu nimasi? Marjon bu ahvolda ekan, bular kelin ko'rgani kelishdimi? Yo'q, albatta. Marjonni dardida bular, seni bahona qilib kelishdi. Ha, bularning birgina dardi mendan gap olish. Ya'ni Marjonga nima deganimni bilgisi kelyapti. Ha, lekin bekorlarni beshtasini o'ylashibdi. Sen ol buni. Agar bir og'iz gapirishsa, gap bilan og'ziga ur. Yetmaganiga men davriga tushaman. Xonim, juda omadlisiz-da. Kelinim tug'adimi, yo'qmi deb o'ylab xavotirlanishga hojat yo'q. Bolali kelinni tushirib qo'ya qoldingiz. Sizlar meni muhokama qilguncha Marjon uchun duo qilsangizchi? Endi nimadir degan bo'ldik-da. Ha, madomiki mavzuni ochding. U qiz seni gaping uchun joniga qasd qildi. Sizlarni kim duo qiladi? Ha, o'zing aytchi. Marjonga nima dedingki? Yugurib borib o'zini osti, sho'rlik. Ha, sizlarning dardingiz shumi? Lekin bittangiz Marjon o'zini osmagan bo'lishi mumkinligini xayolingizga keltirmaysiz. O'zini osmagan bo'lsa, arqon ichida nima ishi bor ekan uni? Ha, o'zini osgani kundek ravshan. Boyaqish osilmay nima qilsin?
Sevganini tortib olgan xotin bozorning o'rtasida ustidan kulsa. Og'zingizni yopasizmi? Bo'ldi, bo'ldi, daf bo'l, qorayni o'chir uyimdan. Osiyo eshigini och, yo'qot bularni. Voy, nega? Nafas bilib qo'y, eng yaxshi ko'rgan ishim bu. Qani yo'qolinglar bu yerdan. Voy, yo'qolinglar. Voy, sho'rim. Kelin ko'rgan olib kelgan ko'rmanasi, sut ichadigan piyola. Ha, Osiyo eshigini och. Yo'qolinglar. Bor, yo'qol, boshqa ostonamga qadam bosma. Nafas tuzukmisan? Nima bo'lardi bunga? Butun qishloqqa sharmanda bo'lgan men-ku. Odamlarni uyimdan quvyapman, lekin ular to'g'ri aytyapti. O'g'limni boshini aylantirganing yetmaganday, Marjonni ham o'lim to'shagiga otding. Xudo olsin seni. Voy! Oyi! Unday demang. Boring, duo qiling, tezroq. Bora qoling. Osiyo opa, men xonamga chiqyapman, uxlamoqchiman. Siya-siya. Qayerga? Nima ishing bor, telegraf? Nima deysan? Oy! Bu soniyani peshonasi qursin. Kelinlarning tili yugurikkina. Mustafa, yaxshi keldingmi? Yaxshi emas, sabgor bo'ldim. Sizlar nima qilyapsizlar? Nima qilardik? Qumga chiqyapmiz. Ey, Jamol rais, buncha qumni nima qilamiz? Bu Jamil nomarding dastadan og'iz-burnimiz qumga to'lib yotibdi-ku. Chiqmay qo'yaveringlar. Ortiqcha xarajat qilib yoqilg'i ketkazib nima qilasiz? Bo'pti, xo'p, chiqmaymiz. Lekin senga bir gap aytmoqchiman. Nima ekan? Qishloq ayollarini WhatsApp guruhida kecha oqshom yana vahima boshlangan. Ha, bu xotinlar telefon tutmasin ha. Nima deyapti? Nima deyishardi? Marjon haqida-da? Sizlarni keliningiz unga nimadir degan. Qiz borib o'zini osibdi. Shuni muhokama qilishyapti. Nimani muhokama qilishibdi? Nafas Marjonga nima deganini 164 ta g'ibat xabari sanadim. Sen nima deganini bilasanmi? Ha, bilaman. Biroq keling. Ishingizga qarang, kranni osiqliq qoldirmang, Jamol rais degani. Xuddi ish bor-u biz qaramaganday. Qumga chiqartirmasang. Ko'baljiramang. Xotinlarning g'ibat xabarlarini o'qish sizga yarashmaydi. Astag'firulloh. Ah, Halim og'a ham keldi. Marhamat, Halimbek, marhamat, keling. Marhamat, kiravering Halimbek. Kiravering. Ota, zinhor bir ko'ngilsizlik chiqarmang. Noxushlikni men emas, Mustafa chiqaryapti. Qiynalib qolmaganlarida bunday qilishmasdi, dada.
Siz xorandalarga qarang, meni ishimga aralashmanglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi, o'g'il? Shukr singlim, o'zingiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Vaqtni o'tkazmay debsan-da, Mustafa? Tog'a. Ahvolni ko'rib turibsiz. Vaqtim bo'lganida boshqa chorasini topardim. Sizlarni chiqarmasdim. Halimbe, marhamat, o'tiring. Mayli, minnatdorman. Yomon bo'ling. Choy olib kelaymi, og'a? Ichmaydi. Bizda nomardlarga beradigan choy yo'q. Ota? Tog'a, yaxshi emas bu. Yaxshi yomonligini menga sen o'rgatasanmi, Mustafa? Hozircha yer sotilgunicha bu yer meniki. Bor, odaming bilan mashinangda gaplash. Mayli, tog'a. Masjidda ko'rishguncha. Ha, ko'rishamiz-ku, lekin masjiddami yo Marjonning janozasidami, buni yaratgan Alloh biladi. Tavba, Xudoyim. Astagfirullah. Assalomu alaykum yangas. Va alaykum assalom aka. Nima gap, tinchlikmi? Kelin ko'rdiga kelganlarni aytmasak muammo yo'q. Obbo, kim keldi? Telegraf Najiya bilan Sarob yangi. Lekin onam ularni eshikka sudrab haydagani uchun mehmondorchilik cho'zilmadi. Ammo nafas asabiga tegishdimi? Ular ketganidan beri nafas yangam xonasidan chiqqani yo'q. Ha, shunday bo'lishi aniq. Obbo, bolani jahli chiqdimi? Assalomu alaykum, va alaykum assalom yanga, nafas tuzukmi? Voy, sal tinchlanib oling, xonasida o'tiribdi. Yugur, chop, xotinchang bilmaganini bildirib ketishdi, ko'nglini ko'tar. Ona, bekor o'tirganimda keling, xo'pmi? O'shanda yayrab kulib ketasiz, eshitib o'tiraman. Oho, Sonya Sultan. Shu kunlarda hech omadingiz chopmayapti-da. To'g'risi, akam ham dod devorida bunaqada, ona, aytib qo'yay. Nafas. Tuzukmisan? Nafas, qara, ichkariga kiryapman. Bo'pti, endi ko'rasan. Nafas qayerda? Xonasida emasmi? Xonasida bo'lsa, sizlardan so'rarmidim, qayerda u? Ha, to'g'ri aytasiz. Balki adashayotgandir, siz yaxshilab qaradingizmi aka? Ey, odam asabiga tegmanglar, pashsha emas-ku, kap-katta odam. Yo, tavba, bugun xotining uydan qochibdimi? Ona, aralashmasangiz-chi? Tavba qildim. Ruhshunosga boraman degandi. Vulkangami? Ha, menga bormoqchiligini aytgandi. Tohir bilan yoki men bilan borasan degandim. Keyin anavi xotinlar kelgach, voy, xonamga chiqaman deb chiqmabdi-da. Seni bu yerga bekorga qo'yib ketdimmi? Aka, rostdan ko'rmay qolibman. Ayollar kelganida men ham xonamga chiqqandim. Yangam nafasni xonasida degandi. Qo'rqchiliging boshingdan qolsin, dovdir. Men bu qizni topib kelay, seni shu xonangga ko'mib qo'yaman. Men ham boraymi aka? Fotih, ko'zimga ko'rinma. O'lasan-a? Shu xonangdan chiqmasang o'lasan. Marhamat. Nafas, xush kelibsan. Salom. Muolajalarni unutding deb o'yladim. Yo'q, aslida unutmadim. Lekin ishlarga o'ralashib qolib kela olmadim. Men bu safar o'zim uchun kelmadim. Kim uchun kelding?
Marjon Dog'davron uchun keldim. Marjonmi? Ha, u ham sizning bemoringiz, to'g'rimi? Ha, lekin bemorlar bilan bog'liq ma'lumotlar sir saqlanadi. Bu haqida senga biror nima deya olmayman. Volkanbey. Marjon joniga qasd qildi. Nima? Qanaqasiga? Tirikmi? Tirik, ammo ahvoli yaxshi emas. Buni o'zi qilganiga ishonmayman, shubhali. Qanaqasiga? O'tirsang-chi. Hammasini bir boshdan gapirib ber. U sog'ayish uchun tavsiyalaringizga amal qilayotganini aytgandi. Hatto qabulingizga birga kelishni rejalashtirdik, shunga qaramay o'z joniga qasd qilishi mumkinmi? Bunga aniq javob berish qiyin. Lekin Marjonning shifokori sifatida shuni ayta olamanki, undan men buni kutmayman. U qutulishni, sog'ayishni istayotgandi. Ya'ni shubhamni tasdiqlaysiz-a? Bu qotillikka urinish bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin, lekin Marjonni o'ldirish bu ishga kim jazm qilishi mumkin? Mana shu eng achinarli jihati. Menimcha bu ish u bilan bog'liq emas. Shoshma. Boshim aylanib ketdi. Marjonning o'ldirilishi kim bilan bog'liq bo'lishi mumkin? Men bilan bog'liq. Bunday vahshiylikka qo'l urishdan toymaydigan bir odamni taniyman. U ham bo'lsa Vedat. Nafas. Agar bu gaplaring to'g'ri bo'lsa, politsiyaga borishing kerak. Boraman. Bu shayton yana bir qancha kishilarni qurbon qilishiga yo'l qo'ymayman. Alo, Mitxat og'a. Sizga bir narsani aytishim kerak. Tohir? Tohir, qo'y var. Qo'y var, qo'y var. Mashinaga chiq, yo'qsa o'zim chiqarib qo'yaman. Chiqmayman, chiqmayman. So'ramayin, etmay jahl g'azabingni qara. Tohir, qo'y var. Tohir, qo'y var dedim. To'xta, tushaman. Tohir, tushaman deyapman. Qayerda aytib berasan, shu yerdami? Nimani aytaman? So'ramayin, etmay deding-ku. Men so'rayman, sen hisob berasan, shu yerdami, uydami? Sohilda. Nega asabimni ega olaysan, nafas? Siqilyapman, yur, ruhshunosga boraylik desang bo'ladi-ku. Men o'z muammoim uchun ruhshunosga bormadim. Marjon uchun borgandim. Qiz haqida gapirib seni qiynashni istamagandim. Marjonning nima aloqasi bor? Nega uning uchun ruhshunosga bording? Chunki Marjon joniga qasd qilganiga ishonmayman. Menimcha uni Vedat osgan. Nima? Mitxat og'aga gapirib berdim. U ham shubhamni tasdiqladi. Marjon menga boshqa joniga qasd qilmasligini aytgandi. Lekin ertasi kuni o'zini osdi. Tasodifki o'sha vaqtda Vedat sudga kechikdi. Marjonni osib o'zi qanday sud ko'lgirdi? Unaqada Marjonni qutqara olmasdik-ku. U endi osilgandi. Ham Marjon menga xabar jo'natganida Vedat sudda edi. Unisini bilmayman. Telefonini olgandir, boshqa birovga ostirgandir. Marjon sog'ayib ketsa bilamiz. Lekin o'zing o'yla, biz turmush qurdik. Vedat katta bomba portlatadi deb kutdik, ammo hech narsa qilmadi, hech narsa. Bu men bilgan Vedat emas. Ya'ni Nazar Marjon bilagini kesganida seni otmoqchi bo'ldi-ku. Nazar va Jamil Dog'davron. Marjon o'lsa seni sog' qo'yishadimi? Vedat shuni nazarda tutgan deb o'ylaysanmi? Xuddi shunday. Vedat rejalashtirgan ish deb o'ylayman. Ya'ni Marjon men tufayli joniga qasd qilmagan. Yo'q. Men tufayli o'lim to'shagida yotibdi. Hammasiga men aybdorman. Bu nima deganing? Nima deganing deyapman, nafas. Nafas. Nafas dedim senga. Nima deganing bu endi? Agar men Vedatdan qochib sen bilan turmush qurmaganimda, hozir Marjon o'lim bilan olishib yotmagan bo'lardi degan. Menga qara, nafas xonim. Vedatning vahshiyliklari tufayli o'zingni jazolashingga asablarim toqat qilmaydi. Bo'pti, aqldan ozma. Sen ham asabimga tegma. Avval o'zingni Vedatni sirqitdi deding.
Endi o'sha qotil marazning qilmishini o'zingga olmoqchi bo'lyapsanmi? Xo'sh, nohaqman. Vedat men tufayli Marjonga. Nafas bo'ldi. Bo'ldi, bas. Ikkimizni istirobga qo'yma. Meni nafasimni qiynama, unday qilma. Men nima qilibmanki? Aslida sen mening Tohirimga qilayotganlaringni nima qilamiz? 2 kundan beri o'zingni azoblaysan. Vijdon azobidan bo'g'ilyapsan. Hayotingni o'zingga zahar qilyapsan. Sen eshitib qoldingmi? Garang emasman. Seni Tohiringmi? Tohir, mazah qilma. Menga qara. Qaramayman. Nafasim. O yuzingni bir ko'ray. Sen mendan uyalib bag'rimga yashirinyapsanmi? Hoy Tohir. Juda uyalyapman. Bir pas gapirmay tursang-chi. Nima deding? Senga nima? Meni Tohirimning bag'ri seni ishing bo'lmasin. Obbo nafas. Dağlar on dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geri.